Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Sultonbek Qo'chqorov YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videoroligimizda biza ana buni nima desam aka, ehtali chizadigan narsa ham mana yoqqa qolib ketibdi. Undan chizadigan narsani topib olaylik. Mana. Uni keyin mana bundan yoqib qo'yish kerak. Xullas, bugun kommentariyalarni o'qiymiz. Qani, kim nechta kommentariya yozgan? O'z kommentariyalarim kam bo'lsa kerak. Shuni ichiga kirib, YouTube'ni ichiga, mana bu yerda YouTube bor. YouTube'ning ichiga kirib olamiz va videolarga o'tamiz. Mana videolar. Qaysi yerda ko'p kommentariya bor ekan? O, mana unda to'rtta ekan. Sevimli podpischikalarim. Oh, Sizlarga xullas nimalar bugungi yozilgan? videoda maqsad Nechi hammaga o'sha yoshsiz? taniqli YouTube'ga Buni chiqish bilaman. videosini olib o'tamiz. Qani bo'lmasa Do'stim, ketdik. mening yoshim 11, bu yerda yozib ham Birinchi qo'ydim. o'rinda bizaga Play Sizga Market rahmat. kerak bo'ladi. Hammaning telefonida Play Market bo'lsa kerak. YouTube kanalingizni Ichiga kiramiz. otini aytsangiz aka, reklama qilib ham reklamangizni qilib beraman aka. Xayr. YouTube'ga Xullas, sizlarga men albatta rahmatdan ham ko'p narsa aytaman. Chunki mani obunachilarim sonini sizlar 18 taga yetkazdingiz. Buni ko'rgandan ko'zimga yosh ham aylanyapti. Iltimos, endi shu obunachilarim sonini sizlar ko'paytiringlar. Masalan, 167 ta obunachi qilinglar. Sizlardan xursand bo'laman. Do'stlar, sizlarga men yuzimni ham ko'rsatib o'taman. Aytganda, sizlarga yuzim qiziq bo'lsa, Assalomu alaykum. Ana bu kanalda mening yuzim bor. Mana, ana bu mening yuzim. Ikkita kanalim bor, bu kanalni yurg'izmadim. Mana shu mening yuzim. Bu kanalga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kanalni yurg'izmay qo'ydim. 4 ta obunachisi bor ekan, 4 ta video ekan. Ana videosini ko'raylikchi. Mayda yana kuchukchadan qo'rqyapti. Do'stlar, obuna va like ayamaysizlar. Xo'p do'stlar, xayr, sog' salomat bo'ling. Sizlar bilan men Sultonbek Qo'chqorov YouTube kanali bo'ldim. Xayr.